Sınıf 2'yiz. Yaşınız? Sınıf 4'ü. 41 yaşım. Dudakhan, mahsulatınızdan istemal kılıyorken gelsiniz. Kaçından bir tanesiniz? Qanchadan iste'mol qildingiz? Kuniga 4 tabletkadan iste'mol qilishni boshladim. Qanaqa shikoyatlaringiz bor edi ungacha? Shikoyatlarim bo'g'imlarim og'ridi, shish bor edi, ular yuklangan bo'g'iydi. Yangi tashxisga borib lechenie olib turaman. O'sha dorilarni boshlaganidan 15 kunga 720 ml dori olaman. Bir oyga 1 million oshiq dori ketadi. 6 oy yoz beradilar. Uni tabletkalarim shunaqa ko'pki, 10 minut, 10 minut, 10 minut qilsam 2 soatda ham ichgan dorilarni tugamas edi. Keyin Zuhrapardan Toshkentda shunaqa dorilarni ichaymi to'xtatayinmi? Zuhrap aytdilar. To'xtating, kalsiyni ichishni boshlang dedilar. Keyin ishonib boshladim. Hozir rezultatlarim juda ham zo'r. Boshda 3 kunda qattiq nima bo'ldi. Qo'zg'ash bo'ldi, hamma joyim og'ridi, yotib qoldim. Ertalab turishim juda ham qiyin haligi. Turganda yotib qolardim. Endi hozir charchamayman. Kunduz uxlarim, Ulan. Kayfiyat qanaqa kayfiyat? Kayfiyat zo'r. Qo'lingizni buklab ko'rsatingchi. Ulan. Rahmat. Salomat bo'ling. Rahmat.